Assalomu alaykum. Hurmatli transformator, elektrodvigatel, stabilizator ishlab chiqaruvchi hamda ta'mirlovchi ustalar. Biz 18 yildan buyon Xitoydagi ishlab chiqaruvchi zavodlarning rasmiy dileri hisoblanamiz. Xitoydan 18 yildan buyon to'g'ridan to'g'ri shartnoma asosida shu mahsulotlarimizni olib kiramiz. Ya'ni Sintaflex, Sintakarton, Izaflex, trubka PVH, стеклолента, стеклонить, лакоткань, elektrokarton, plyonka elektrokarton, 100% медный эмаль провод, 30% ustki qoplamasimiz, 70% alyumin bo'lgan эмаль провод imiz, 100% alyumin эмаль провод, APB shina deyiladi. Ustki qoplamasi кабельный бумага bilan izolyatsiya qilingan. Transformatorimizni обмотка sohasiga ishlatiladi. Bizning ustunlik taraflarimiz shundan iboratki, O'zbekistonda istalgan hududida bo'lishingizdan qat'iy nazar mahsulotlarimizni yetkazib berish xizmati mavjud. To'lov turlari istalgan turda bo'ladi. Mahsulotlarimizni O'zbekiston bo'yicha eng sifatli ekanligiga va eng arzon narxda ekanligiga 100% kafolat beramiz. Bu mahsulotlarimiz faqat shulardan iborat emas, ya'ni qo'shimcha mahsulotlarimiz mavjud. Har bir mahsulotimiz haqidagi bo'lgan ma'lumotlarni bugundan boshlab Instagram, Telegram kanallarimiz orqali sizlarga birma-bir tanishtirib boramiz. Bizni kuzatib borishni davom eting. Bugundan boshlab qo'yiladigan har bir videolarimiz uchun chiroyli chiroyli aksiyalar, скидка larni sizlarga taqdim etamiz.